2017-ci 2021-ci illərgi mojələngən xərəkətlər strategiyasıda Özbekistan Respublikasıda mamuri islahatlar konsepsiyasını əmalgə açırış. Şunindək, əxaliki davlat xizmatları qorsatış milli tizminin sıfacı xatıdan yəngi dərəcəgi otişini təminləş qozdu tutulgən. Şübayəs Respublikamızda davlat xizmatları qorsatış tizmi işçilli bilən təkamilləşdirilib, modernizasiya qılınmaqdı. Bu, əxalinin hayat sıfatı, investisiya qılımı, işçənlik muhitini yaxşılaş və biznesini rivojlantirish imkanını beradi. Bu, öz növbətidə xalq davlat idoralarga emas, davlat idoralar xalqımızga xizmat qilish kerak degan g'oyani so'zsiz amalga oshirishga xizmat qiladi. Xalq og'irini yengil qilish, ularga qulaylik yaratish maqsadida davlat xizmatlari ko'rsatishning yangi konsepsiyasi ilgari surilmoqda. Bunda asosiy e'tibor fuqarolarning davlat xizmatlarini olishda uzoq muddat navbatda turishlarini keskin kamaytirish, sansalorliklarga barham berish, xalqning davlat idoralaridan rozi bo'lishiga qaratildi. Shu maqsadda respublikamizning barcha hududlarida keng qamrovli targ'ibot tadbirlari yo'lga qo'yildi. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi prezidenti devonining fuqarolar huquqlarini himoya qilish, jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari bilan ishlashni nazorat qilish va muvofiqlashtirish xizmati, prezidentning Xorazm viloyatidagi xalq qabulxonasi, Adliya vazirligi huzuridagi davlat xizmatlari agentligi tomonidan Xorazmda fuqarolar emas, hujjatlar harakatlanadi shiori ostida targ'ibot tadbirlari amalga oshirilmoqda. Bunday jonli, ta'sirchan muloqotlarda ishchi guruhi a'zolari bejiz viloyatning olis, chekka qishloqlarini tanlamaganlar. Bu yo'nalishda ushbu hudud aholisi uchun ko'plab qulayliklar yaratishga, davlat idoralarini xalqqa yaqinlashtirish ko'zda tutilgan. Viloyat hokimligining tashabbusi bilan barcha tuman va shaharlar davlat xizmatlari markazlariga Damas rusumli avtomobillar topshirildi. Bu esa aholiga tezkor, qulay, shaffof va sifatli davlat xizmatlari ko'rsatilishini ta'minlaydi. Xalqning mablag'lari qimmatli vaqtni tejaladi, odamlarning og'iri yengil bo'ladi. Mana shu mashinalarda biz uzoq hududlarga borib xalqimizga sifatli, shaffof davlat xizmatlarini ko'rsatish uchun o'tayam juda ham qulay bir sifatli davlat xizmatlarini ko'rsatish nazarda tutilyapti. Tasavvur qiling, Xorazm viloyatining Xazorasp tumani Tuproqqal'a qishlog'ida yashovchi fuqaro tuman markazidan 170 km uzoqlikda yashaydi. Uning davlat xizmatlari markaziga borishi uchun 10 ming so'mdan ortiq mablag'i yoki 2,5 soat vaqti. Avtoulovda bo'lsa 17 litr benzin sarflanadi. Amalga oshayotgan tashabbusni qarangki, fuqarolar tuman markaziga borib kelishiga ketadigan bu vaqt ichida sayyor davlat xizmatlarining qariyb 20 ga yaqin turdan foydalanishi mumkin ekan. Yana bir misol, Gurlan tumani Chinobod qishlog'i ham markazdan 10 km uzoqlikda joylashgan bo'lib, u yerga yetib borish uchun 5000 so'm, 30 daqiqa yoki 2 litr benzin sarflanadi. Bunga ketgan vaqt ichida fuqarolar 10 dan ortiq turli davlat xizmatlarini olishi mumkin ekan. Xulosa qilib aytganda, sohada amalga oshirilayotgan barcha islohotlar xalqqa yengillik yaratib, ularni davlat idoralariga bo'lgan ishonchi ortishiga, rozi bo'lib yashashiga zamin yaratadi.